Ochlik yordamida organizmni sog'lomlashtirish butun dunyo bo'ylab keng qo'llaniladigan mashhur usullardan biri hisoblanadi. Ochlikning turlari ko'p. Ulardan biri roza tutishdir. Roza tutganda inson ma'lum vaqt orasida och yuradi va ma'lum vaqt orasida ovqatlanadi. Ramazon oyida roza tutadiganlar rozani aynan sog'liq uchun tutmaydilar, lekin roza tutishning organizmga ko'rsatadigan ijobiy ta'sirlarini ham inkor etib bo'lmaydi. Roza tutishning organizmga ta'sirlari ustida bugungi kungacha ko'plab ilmiy tadqiqotlar olib borilgan. Quyida roza tutishning isbotlangan 10 foydasini ko'rib chiqamiz. Roza tutish hujayralar, genlar va gormonlarga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Organizm ovqat hazmi bilan ovora bo'lmagan paytida energiyani o'zini tiklashga sarflaydi. Bunda organizmda quyidagi o'zgarishlar ro'y beradi. Qondagi insulin miqdori tushadi, natijada ortiqcha vazn yo'qola boshlaydi. O'sish gormoni 5 baravar oshadi. Bu esa o'z navbatida ortiqcha yog'larning erishi va muskul massasining ortishiga sabab bo'ladi. Hujayralar ortiqcha keraksiz qoldiqlardan tozalana boshlaydi. Hujayralar o'zini tiklay boshlaydi. Kasalliklardan himoya qiluvchi va qarishni sekinlashtiruvchi genlar va molekulalarda ijobiy o'zgarishlar kuzatila boshlaydi. Roza tutish ortiqcha vazn va bel sohasidagi yog'lardan xalos qiladi. Roza tutayotgan inson tabiiyki kamroq ovqat yeydi. Bu esa kamroq kaloriya iste'mol qilish deganidir. Buning ustiga ochlik paytida qondagi o'sish gormonlari miqdori oshadi, metabolizm ham 3.6 va 14%gacha oshadi. 2014-yildagi tadqiqot xulosalariga ko'ra, roza tutish 3-24 hafta ichida 3-8% vazn yo'qotishga yordam berar ekan. Bu esa katta ko'rsatkichdir. Roza tutgan insonlar bel sohasidagi 4-7% yog'lardan ham xalos bo'lishgan. Bel sohasida yig'iladigan yog'lar kasal qiluvchi zararli yog'lar hisoblanadi. Roza tutish kaloriya cheklovchi parhezlarga qaraganda muskul massasini kamroq kamaytirishi ham aniqlangan. Bu degani, doim past kaloriyali dietada o'tirganlar roza tutadiganlarga qaraganda ko'proq muskul hajmini yo'qotar ekan. Roza tutganda muskul massasi kamroq kamayadi. Roza tutish qondagi shakar miqdorini tushiradi va diabet 2 riskini kamaytirishi mumkin. Tadqiqotlarga ko'ra, roza tutish qondagi shakar miqdorini 3-6% va insulin miqdorini 20-31% kamaytiradi. Boshqa tadqiqot xulosasiga ko'ra esa, roza tutish buyrak shikastlanishidan himoya qilar ekan. Buyrak shikastlanishi diabetga yo'liqqan insonlarda juda ko'p uchraydi. Tadqiqotlar ko'rsatishicha takrorlanib turadigan ochlik erkak kishilar uchun shubhasiz juda foydalidir, biroq ayollarda vaziyat biroz farqli ekan. Bunga sabab shuki, ayol organizmida naslni davom ettirish, ya'ni homilador bo'lish, emizish dasturlari mavjuddir. Shuning uchun ayollarda natija hozircha har xil. Bir tadqiqotda 22 kun davomida 36 soat och yurib, so'ng 12 soat ichida bemalol ovqatlangan ayol va erkaklarda natija biroz farqli bo'lib chiqdi. 22 kun davomida 36 soatlik roza tutish natijasida ayollarda glyukozaga sezgirlik biroz yomonlashdi, ammo boshqa parametrlarda o'zgarish sezilmadi. Erkak kishilar uchun esa bunday uzoq ochlik yaxshiroq natijalar ko'rsatdi. Bunda ayollarda ham, erkaklarda ham stressga chidamlilik ko'rsatkichi yaxshilangan. Roza tutish organizmdagi oksidativ stress va yallig'lanishlarni kamaytiradi. Oksidativ stress qarishni tezlashtiradi va ko'p surunkali kasalliklarga sabab bo'luvchi omillardan biri hisoblanadi. Oksidativ stress degani bu, erkin radikallarning oqsil, DNK kabi muhim molekulalar bilan reaksiya qilib, ularni ishdan chiqarishiga aytiladi. Bir necha tadqiqotlar ko'rsatishicha, roza tutish organizmning oksidativ stressga chidamliligini oshiradi, ya'ni oksidativ stressni kamaytiradi. Shuningdek, roza tutish organizmdagi yallig'lanishni kamaytirishi ham aniqlandi. Demak, roza tutish oksidativ stressni kamaytirishi hisobiga qarishni sekinlashtiradi va yallig'lanishlarni kamaytirishi hisobiga organizmni sog'lomlashtirar ekan. Roza tutish yurak salomatligiga foyda qilishi mumkin.
Yurak kasalliklari dunyo bo'yicha o'ldiruvchi kasalliklar ichida eng yuqori o'rinni egallaydi. Saraton 2-o'rinda va jarohatlar hisobidan olamdan o'tish 3-o'rinni egallaydi. Ro'za tutish yurak kasalliklariga sabab bo'luvchi bir necha risk faktorlarni, ya'ni qon bosimini, xolesterinni, qon trigliseridlari, yallig'lanish markerlari va qondagi shakar miqdori ko'rsatkichlarini yaxshilaydi. Ro'za tutishning yurak salomatligiga foydasi haqida aniq bir xulosaga kelish uchun qo'shimcha tadqiqotlar zarurdir. Sababi ochlikning yurak kasalliklari bilan bog'liq tadqiqotlarning aksariyati odamlar emas, balki hayvonlar ustida olib borilgan. Ro'za tutish hujayralarni tiklovchi jarayonlarni ishga tushiradi. Ro'za tutayotganimizda organizmda hujayralarni chiqindilardan tozalovchi autofagiya deb nomlanuvchi jarayon ishga tushadi. Bunda hujayralar ichida yig'ilib qolgan yaroqsiz oqsillar parchalana boshlaydi. Autofagiya jarayoni organizmni saraton, Alzheimer kabi turli jiddiy kasalliklardan himoya qilishi mumkin. Ro'za tutish saraton, ya'ni rak kasalligidan himoya qilishi mumkin. Hayvonlar ustida olib borilgan bir necha tadqiqot natijalariga ko'ra, ro'za tutish, ya'ni ma'lum vaqt orasida och yurish va ma'lum vaqt orasida ovqatlanish organizmni saratondan himoya qilar ekan. Saraton bilan kasallangan bemorlar ustida olib borilgan tadqiqot natijalari shuni ko'rsatadiki, ro'za tutish kimyoterapiyaning zararli salbiy ta'sirlarini ham kamaytiradi. Ro'za tutish miya uchun foydalidir. Ro'za tutish metabolizmni yaxshilaydi. Bu esa miya uchun ham foydali hisoblanadi. Kalamushlar ustida olib borilgan bir nechta tadqiqotlar natijalariga ko'ra, ro'za tutish yangi nerv tolalarining o'sishiga yordam beradi. Bu esa tabiiyki, miya faoliyati uchun ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Shuningdek, ro'za tutish miyaning neyrotrofik faktori deb nomlanuvchi gormon miqdorini ham oshiradi. Bu gormon miqdori odatda depressiya va boshqa miya bilan bog'liq kasalliklar paytida kamayib ketadi. Demak, ro'za tutish orqali bu gormon miqdorining ortishiga erishish mumkin ekan. Hayvonlar ustida olib borilgan tadqiqotlarga ko'ra, ro'za tutib yurish insult natijasida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan miya shikastlanishidan ham himoya qilar ekan. Ro'za tutish Alzheimer kasalligidan himoya qilishi mumkin. Alzheimer kasalligi dunyo bo'yicha juda keng tarqalgan neyrodegenerativ kasallik hisoblanadi. Bu kasallikni davolash deyarli imkonsizdir. Shuning uchun uning oldini olishga harakat qilish juda muhim hisoblanadi. Kalamushlar ustida olib borilgan tadqiqotga ko'ra, ro'za tutish bu kasallikning kechikishi va uning yengilroq tarzda o'tishiga yordam berar ekan. Klinik kuzatuvlar shuni ko'rsatadiki, ro'za tutib yurgan odamlarning 10tadan 9tasida Alzheimer kasalligi simptomlari ancha yengil o'tadi. Hayvonlar ustida olib borilgan tadqiqotlarga ko'ra, ro'za tutish Parkinson's va Huntington kabi neyrodegenerativ kasalliklardan ham himoya qilishi mumkin ekan. Ro'za tutish qarishni sekinlashtiradi. Kalamushlar ustida olib borilgan tadqiqotga ko'ra, ro'za tutish umr davomiyligini oshirar ekan. Boshqa bir tadqiqot natijasi esa yana ham lol qoldiradi. Tadqiqotda har 2 kunda bir och qoldirilgan kalamushlar umuman och qolmagan kalamushlar guruhiga qaraganda 83% ko'proq umr ko'rishadi. Ro'za tutish metabolizmni yaxshilashi va salomatlikka umumiy ijobiy ta'sir ko'rsatishi umr davomiyligining ham oshishiga xizmat qilishi tabiiydir. Ushbu ma'lumotlar siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, uni yaqinlaringiz bilan ham bo'lishing. Yangi video lavhalarida ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.